veramiz. O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyatga ham dostavka qilib beraveramiz. Xuddi shunday klientlarimiz aytganday, hammasi arzon bo'ladi bizda. Bizda aldam qaldam degan narsa yo'q. Viloyatdan turib ham razmer aytasiz, Telegramda rasm tashlab beramiz, tanlaysiz. Viloyatga ham qo'ldan kelgan chiroyli qilib dostavka bilan qilib beramiz. Xohlasangiz o'lchamlari bizda anaqa kalta chiqdi, unday bunday degan gapsiz bo'lishi umuman mumkin emas. Patli chiroyli gilamlarni xohlaganlar uchun anaqa bejirimdagi gilamlarimiz bor mana. Vay. Sifatini ham o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Anaqalilari ham bor, ko'rishingiz mumkin mana. Mana mana bunaqalilarimiz bor, yangi chiqqan gilamlarimizdan bor. Vay, bunisi ham zo'r ekan aka, gap yo'q. 220 ming so'mdan chiqadi. 220 ming so'mdan. Bepul, hammasi ichida bo'ladi. Uni ustiga pul qo'shish yo boshqa qashqa degan narsalar bo'lmaydi. Hammasi ichida bo'ladi. Ularning kvadrati 350 ming so'm bularniki. 350 ming so'm mana shu qatori. Mana bulari arzonroq. Neki 85 ming so'm. 85 bo'ladi. Zavod tuski qanday bo'lsa, bizda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Endi ko'p mana. Endi 4 metrlik metrajnilarimiz bor, 3,5 metrlik metrajnilarimiz bor, 3 metrlik metrajnilarimiz bor. Kimga qanaqa razmer bo'lsa, hammasini qilib beramiz. Hozir bu 50 ming so'm. 50 ming so'm. 50 ming so'm 1 kvadrat metri. Bu ham mana qalin gilam, yupqa gilam emas, mana shokildalari bor, ko'rishingiz mumkin. 1 kvadrat metri 165 ming so'm. 165 ming so'm. Sifati zo'r, qalin gilam. Optim gilam, Ziyoviddin. Assalomu alaykum. Islom aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Islom aka, bizani tanlashda adashmayapsiz. Ko'rishingiz mumkin. Bizda assortiment juda ham katta. Shahar bo'ylab dostavka, o'lchash, kesish, overlock qilish xizmatlari hammasi mutlaqo bepul. Xo'p, hozir Toshkent bo'ylab, shahar bo'ylab umuman dostavka, dostavka, o'lchash, overlock qilish mutlaqo bepul. Viloyatlarga kelsak, viloyatlarga ham xohlasa mashinasi bo'lsa mashinasigacha, petakkacha olib borib berishlarimiz tekin. Bepul. Bepul, hammasi ichida bo'ladi. Uni ustiga pul qo'shish yo boshqa qashqa degan narsalar bo'lmaydi. Hammasi ichida bo'ladi. Qani bir qo'l narxlariga to'xtalaylik. Buni nima deydi? Narxlariga ko'radigan bo'lsak, sifatini ko'radigan bo'lsangiz, manaki, misol uchun, mana bunaqa narsalarni oladigan bo'lsak, 1 kvadrat metri 90 ming so'm. 1 kvadrat metri. 1 kvadrat metri 90 ming so'm. Boshqa joylarda ko'rsangiz, mana shu narsalarniki 140 ming, 150 minggacha sotadi. Bizaniki birinchi qo'l. O'zimiz optim olib kelamiz. Samarqand zavoddan to'g'ridan-to'g'ri keladi. Mana bunaqa qilinglarni ko'rishingiz mumkin. Mana 170 ming so'm. Mana o'zingiz ishlab ko'rsangiz ham bittada bilasiz. Mana qalin gilam bular. Mana. Mana qalin bular. Xo'p, bu gilamlarimizda keyin o'lchovlari ham to'g'ri chiqadi deb aytishdi. Ya'ni razmer masalasida ham razmerga chiqadi. Hammasi qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Mana bunaqa metrajli kavralarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. To'ldirib solaman deganlarga kesib, overlock qilib, razmer qilib beramiz. Hammasini chiroyli qilib. Mana bunaqalilari ham bor, ko'rishingiz mumkin mana. Qalin gilamlar mana. Narxlari nechi puldan bu qalin gilamlarimizni? Bir xil narxini ham sizlar narxlari kvadrati 350 ming so'm bularniki. 350 ming so'm mana shu qatori. Mana bulari arzonroq. Undan arzon chiqadi. Bularniki 140 ming so'm chiqadi. Ko'rishingiz mumkin. Tepadagilar uchun. Tepadagilari ham 350 ming so'm. 350 ming so'm. 350 ming so'm. Bularniki. Bularniki 85 ming so'm. 85 ming so'm. 85 ming so'm. Kvadrat metriga. Mana bunday momiqlarimizchi? Mana bunaqa momiqlarimiz, ular ham 350 ming so'mdan. 350 ming so'mdan bular ham. Ular ham 350 ming so'mdan. Nechi metrga razmeri bular? Eni 4 metrlik. Uzunligi ketaveradi. Uzunligi metrajli rulon bo'ladi, kesib-kesib qanaqa razmer kerak bo'lsa, hammasini kesib overlock qilib beraveramiz uni. Ya'ni chekkalarini, choklarini bosib, choklarni qanaqa bo'lsa, xuddi o'shanaqa overlock bo'ladi. Xuddi o'zinikidek bo'ladi. Zavod tuski qanday bo'lsa, bizda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Gap yo'q. Mana ularchi high-tech sifatlarimiz. Bular high-tech sifatlarimiz. Bularni 1 kvadrat metr 220 ming so'm. Ko'rishingiz mumkin, bu ham qalin gilam. Sifati juda ham zo'r. Sifati haqiqatdan juda ham zo'r gilamlar. A'lo. Bu yerda nima deydi? Sifatsiz bo'ldi, o'zi yo'q ekan. Voy, ammo gilamni turi juda ham ko'p ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yoqda ham daroshkalarga assortimentimiz juda ko'p. Mana adnotonli kavralan deydimi, gulli kavralan deydimi, hammasidan bor, ko'rishingiz mumkin. Ofisni variant deydimi, hammasidan bor. Xo'p, shu joyda bir qo'l manzilni tushuntirib o'taylik-a. Agar aniq manzilimizni tushuntirmoqchi bo'lsak, mana bu yoq erkin, bu ipodromdan kelaverish bo'ladi.
Mana mana bu Chinni bozor karmoshkadan chiqib kelaverish bo'ladi. Bu tomonimiz mana 200 metrdan erkin poskaga keladi. Aniq manzil bu yoqda Toshkent degan yozuv bor, shaharga kiraverish bo'ladi. Mana bu ham bu bizani magazinimiz. Ko'rishingiz mumkin. Hozir aksiyamizdan boshlangan, mana ko'rishingiz mumkin. Umra ziyoratiga 2 ta yo'llanmamiz bor. 5 ta xolodilnik, 5 ta gaz plita, 5 ta televizor, 5 ta pilisosimiz bo'ladi. Onun şartları oddiy, bitta gilam xarid qilasiz, nomer tashlaysiz bo'ldi. Bu ortiqcha pul olinmaydi, bu. Yo'q, bunga gilam ustiga ustama qo'yilmagan. Haqqoniy hammasi bo'ladi, ko'rishingiz mumkin. Mana gilam daroshkalarimiz 1 kvadrat 50 ming so'mdan boshlanadi. Bu ham aksiyada. Oldingi narx 70 ming so'm bo'lgan. Xo'p, mana shu qutiga solinadi va qaysi kuni o'ynaladi? Mana aksiyamiz gilam xarid qilasiz, nomer berasiz, nomer mana shuning ichiga solinadi. Mana o'yinga qo'yilgan mahsulotlarimiz aksiyamiz 2 oy davom etadi. 15-aprel kuni o'ynaladi. Mana bu yoqda ham metrajli kavralarimiz bor, tayyor gilamlarimiz bor, uni ham ko'rishingiz mumkin mana. Vo, bu yoqda ham assortiment ko'p. Bu yoqda ham assortiment ko'p mana. Endi 4 metrlik metrajlilarimiz bor, 3,5 metrlik metrajlilarimiz bor, 3 metrlik metrajlilarimiz bor. Kimga qanaqa razmer bo'lsa, hammasini qilib beramiz. Xo'p, agarda boshqa joylardan ham ko'rib shunday zakaz qilaman deydigan bo'lsa, qanday Telegramdan rasmini tashlaysizlarmi yoki nomini? Telefon qilsa, rasm tashab beramiz. Tanlaydi, razmer aytadi, kesib, overlock qilib olib beramiz. Gap yo'q aka, xizmatlaring juda zo'r ekan. Lekin narx borasida haqiqatdan men o'zim yaqinda gilam solgan edim. Hozir anchagina summa razisi chiqdi-da. Arzir ekan. Men viloyatdan bo'lib turib, buni dastavka qilib, razmerda aytib chaqirtirishimga arzir ekan. Arziydi, arziydi. To'g'risini aytganda 2 million, 3 million so'mgacha bitta uy uchun ekonom qilib olar ekansizlar. Yo'qlardan tashqari. Bitta gilam puliga bizda 2 ta xarid qiladi-da. Shunaqa ekan. Shunaqa, shunaqa. Ancha arzonga tushadi. Yaxshi, narxlarini ham bir aytib o'taylik. Qaysi biri qanaqa bo'ladi? Misol uchun mana mana bu ustidagi tovlanadigan gilamimiz ko'rishingiz mumkin. Buni 1 kvadrat metr 90 ming so'm. Bir tomonidan och ko'rinadi, bir tomonidan to'q ko'rinadi. Buni ipi palistrepda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, tovlanadi bular mana. Och to'q bo'lib tovlanadi. Shunda aylanib ko'rsangiz ham o'zingiz ko'rib olaverasiz. Och to'q bo'lib tovlanaveradi. Tushunarli. Buni rangi, ya'ni bir tomondan to'qroq, bir tomondan ochroq bo'lib ko'rinadigan. Bu tarafdan tigrga o'xshab ko'rinadi, yo'lbars sifat bo'lib ko'rinadi. Undan keyin mana bunaqa gilamlarimiz bor mana. Narxiga to'xtalmadik. Narxi 1 kvadrati 90 ming so'm, o'shanda bitta 3 ga 5 gilamimiz 1 million 350 ming so'mga tushadi. 1 million 350. Mana bunaqa gilamlarimiz ham aslida 75 ming, 80 ming sotilgan, bizda hozir bu 50 ming so'm. 50 ming so'm. 50 ming so'm 1 kvadrat metri. Bu ham mana qalin gilam, yupqa gilam emas, mana shokildalari bor, ko'rishingiz mumkin. Bu 3 ga 5 razmerimiz 750 ming so'mga tushadi. 750 ming so'mga. 750 ming so'mga tushadi. Yana qanday ochadiganimiz bormi? Ochadiganimiz misol uchun mana mana bunaqalarimiz bor mana. Qalin gilam. Ko'rishingiz mumkin mana. Voh, bu yana ham chiroyli ekan. Buni 1 kvadrat metr 130 ming so'm. Qalin gilam bu. Bu qalin gilam, lekin nihoyatda chiroyli ham ekan-da. Ko'rishingiz mumkin, bunda ham razmerlar, rasvetkalar, ranglari har xilchasini topib beramiz. Hammani uyiga tushadigan guldan deydimi, haytik variantidan deydimi, qo'ldan kelgancha chiroyli qilib beramiz. Mana buni 1 kvadrat metri 130 ming so'm. Mana shu 3 ga 5 imiz 1 million 800 ming so'mga tushadi. 1 million 800 ming so'mga gilam dastavkasi bilan. Bu juda yaxshi deb o'ylayman men o'ylashimcha. Xo'p. Yana qanday nima yangiliklarimiz bor, maqtanadiganlarimiz? Yangiliklarimiz juda ham ko'p bizda. Xohlasangiz, endi 5 metrlik kavralarimiz bor, endi 5 metrlik gilamlarimiz bor. Ko'pchilik unaqa razmer bo'lmaydi dedi, bizda hammasi bor. Razmerdan muammo yo'q. Razmerdan muammo yo'q. Qanaqasi desangiz, mana bu yoqqa o'tsangiz, bu yoqda ham har xilcha gilamlarimiz, daroshkalarimiz bor. Xo'p, mana bu ko'rinib turganlarda narxi qanchadan taxminan yoki bir taxminan emas, aniqini aytamiz. Bu yerdagilarniki boshlanishi o'sha boya aytganimdek 50 mingdan kvadrati boshlanadi. 50 ming, 80 ming, 70 ming, 100 ming, 120 ming, 150 ming har xil sifatiga qarab ketaveradi bu. Mana bularchi, mana hozirgi kunda hit bo'layotgan. Mana mana bular hozirgi sifati palestir tovlanadiganlarni, bularni 1 kvadrat metri 165 ming so'm. 165 ming so'm. Sifati zo'r, qalin gilam. Arzonrog'ichi shunaqaga o'xshagan. Arzonrog'i misol uchun mana mana bunaqalari bor, bularniki 80 ming so'm. 80 ming so'm. 80 ming so'm.
İki baravardan farklı. İki baravardan farklı uğradı. Şunlarla. Xulosa, xohlagan gilamlarim topsa bo'ladi. Topsangiz bo'ladi, mom bo'lasiz. Necha turdagi gilamlarimiz bor? Bizda mingdan ortiq gilamlarimiz bor. Mingdan ortiqligi. Mingdan ortiq. Haqiqatan bor ekan, hozir aylanib chiqqanda ham ko'rasiz. Xohlasangiz, mana bizda zalga deysizmi, spalniga deysizmi, mana bunaqa avvalgi gilamlarimiz bor. Ko'rishingiz mumkin. Bu ajoyib zo'r narsalar-ku. A, bular shtubkami qanday? Farqi yo'q. Qanaqa desa shunaqa qilib beraveramiz buni. Mana ko'rishingiz mumkin. Har qanchasidan bor. Narxi bularniki 1 million 200 ming so'm bo'ladi. 1 million 200 ming so'm. Lekin bu nihoyatda shohona ko'rinishdagi juda qalin bo'lgan va gullar. Xohlasa hammaga har xil bo'ladi. Xohlasa to'r burchak variantdagilari bor. Kimgadir avvalni dedi, kimgadir to'r burchak dedi. Hamma variantidan bor. Mana bunaqa 1ga 1 1.5ga 1 1.5larimiz bor dumaloq xohlaganlar uchun. Razmerlari bor. Buni mana bunaqali 1ga 1.5, 1ga 2lik razmerlarida ham bo'laveradi manaki. Bir xilda spalning yonlariga chiroyli qilib beramiz. Yo'q. Xo'p. Qimmat, zo'r chiroyli gilamlarimiz bormi? Bor. Undan ham bor, ko'rsatamiz. Qani shunaqasidan ham bitta ko'raylik. Mana ko'rishingiz mumkin, bizda juda ham gilamimiz ko'p. Mana bazamizda ko'rishingiz mumkin. Mana bu yoqda ham razmerlarimiz bor, bu yoqda ham razmerlarimiz bor. Bu yoqda yoqlagansiz, yana variantlar ko'p. Qalinidan deysizmi, o'rtacha kachistvali deysizmi? Razmerlardan umuman mutlaqo muammo yo'q bizda. Ko'rishingiz mumkin mana gilamlarimiz juda ham ko'p. Asosiysi, yaxshi tarafi, mana bu yoqlarda ham gilamlarimiz bor mana. Bu dastavka masalasi va uydan turib odamlar bemalol buyurtma qilish ekan va narx o'zgarmasligi. Narx umuman ustama qo'yilmaydi. Uydan turib zakaz qilsam o'shanaqa narx bo'ladi. Kelib turib tanlagan taqdirda ham o'shanaqa narx bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin, bu yerda mana eni 5 metrlik gilamlarimiz, eni 4.5 metrlik gilamlarimiz, mana bunaqa eni 5 metrlik kavralarlarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Adnatoni deysizmi? Hammasidan bor. A pullarga ham to'xtalaylik. Pullarga keladigan bo'lsak, mana bularning 1 kvadrat metri 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan. 90 ming so'mdan bo'ladi. Bu 5 metrliklar. Yana 5 metrliklarimiz. Tepadagilari ham bir xil. Bir xil. Faqat rangida, gulida farq qiladi. Sifat bir xil. Mana bunaqalarimiz bor, ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqalar ofisning variantlarimiz. Bularning 1 kvadrat metri 50 ming so'm. Arzon ekan-a bular? Arzon. Sifati ham zo'r. Ko'rishingiz mumkin. Ofisga solsangiz ham bo'ladi, oshxonaga solsangiz ham bo'ladi. Buni eng zo'r tomoni bizda bor. Bunga gugurt-pugurt bu narsa tushsa ham yonmaydi, kuymaydi. Ha, shunaqa. Sifati juda ham zo'r. Gap yo'q. Ko'rishingiz mumkin mana. Qoyil. Qiziq bo'lsa telefon nomerlari ekranda turibdi. Bu hozir bir qismini ko'ryapsiz, xolos. Haqiqatan mingdan ortiq turdagi gilamlar bor ekan, o'tkimchi akalarimiz ekan. Mana ko'rishingiz mumkin, endi hammaga har xil yaxshi sifatli chiroyli gilamlarni xohlaganlar uchun anaqa bejirimdagi gilamlarimiz bor mana. Voy. Sifatini ham o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Haqiqatan mana gulini ham qarang, guli ham juda ajoyib ekan. Haqiqiy haligi qo'l san'at asari. Bu mana yunglari ham juda mayin qilib ishlangan ekan. Qoyil. Bularimiz nechi pul? Narxiga to'xtalaylik. Buni narxiga to'xtaladigan bo'lsak, buni 1 kvadrati 430 ming so'mdan bo'ladi. 430 ming so'mdan. Mana bunaqalar ham bor, ko'rishingiz mumkin mana. Voy. Bunisi ham ajoyib ekan, ochiq svetdagisi. Ziyodin aka, bularni sifat haqiqatdan qalin, zo'r ekan. Juda o'ta. Og'irligi ham anchagina bor ekan, kilogrammi ham. Shunaqa ekan. Puliga yarasha. Bunisi nechi pullik? Bir xil. Bir xil. Bu ham 430. Faqat rangida, gulida farqi bor xolos. Bunaqangi gilamlar hammasi 430 mingdan turi ko'p. Shunday, turi ko'p. Rangi deydimi, guli deydimi, razmeri deydimi, hammasidan bor. Qani yana bormi? Bitta ochib bering. Yana bor aka. Endi hammasini ochib ko'rsata olmaymiz. Mayli, endi 2-3tasini ochib bir qo'l ko'rsatamiz. Qo'ldan kelgancha. Mana bunaqalarimiz bor, yangi chiqqan gilamlarimizdan bor. Vo, bunisi ham zo'r ekan aka, gap yo'q. Bu ham 430 mingligi. Yo, bu undan garta arzonroq bo'ladi aka. Ha, arzonrog'i bu. Bundan arzonrog'i mana. Nechi pul ekan taxmin? Buni kvadrati 220 ming so'mdan chiqadi. 220 ming so'mdan. 220 ming so'mdan chiqadi. Qoyil. Agar qiziq bo'lsa telefon qilaverasizlar. Ekranda telefon nomerlari turibdi. Mana shu gilamlarni hammasini optim ulgurchi narxda sotib olishingiz mumkin.
Mana endi shu bilan ko'rishingiz mumkin. O'zbekiston bo'ylab mutlaqo dastavka qilib beramiz. O'zbekiston bo'yicha 12 ta viloyatga ham dastavka qilib beraveramiz. Xuddi shunday klientlarimiz aytganda hammasi arzon bo'ladi bizda. Bizda aldam qaldam degan narsa yo'q. Viloyatdan turib ham razmer aytasiz, Telegramda rasm tashab beramiz, tanlaysiz. Viloyatga ham qo'ldan kelgan chiroyli qilib dastavka bilan qilib beramiz. Xohlasangiz o'lchamlari bizda unaqa kalta chiqdi, unday bunday degan gap siz bo'lishi umuman mumkin emas. Gap yo'q aka. O'lchamlar hamma yog'i joyida bo'ladi, hatto deyishdi. Gilamni sifatini kilosi bilan o'lchayman desangiz, kilogrammigacha mana shu gilam aytgan kilosida chiqadi. Ya'ni zavodda bu kilodan ortig'i chiqmaydi. Eng ortiq yuqori sifatdagi gilam bizda. Bundan pastrog'i chiqishi mumkin. Xuddi shu gilam bizga chiqadi. Bizdan yog'iga bundan baland chiqmaydi. Tushunarli. Telefon qilaveringlar akalar, ishonchli. Men suhbatlashdim, ko'rdim ko'zim bilan. Aniqlik kiritdim va sizlarga tavsiya qilyapman. Mayli deymiz, bo'lmasa bittadan like bosing, shu joydagacha ko'rganlarga kattadan katta rahmat deb aytib qolamiz.